Afsonaviy 1.8 ishqibozlariga ushbu video jo'natib beramiz. Lacetti 1.8 ishlab chiqarishdan to'xtagan, lekin bunaqa sassiyanidagisini aniq ko'rmagansiz. Probega juda ham oz. Xudo xolasa, hamma ma'lumotlar video davomida to'liq Novorot qilingan mashinamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat hammalarga. Bunaqasi kamdan-kam 1.8 3-chi pozitsiya Lacetti 2012-yil 96 ming km yurgan. Mashinamiz 17 diska balonda. Bo'lsin. Полный тонировка до машины, глянцевые стойкалар, оптера фара, спойлерлары бар. Машинамыз бензин, метан, пропанда. Ички халатлары, оригинал малибу сиденья койлиган. Обшивкалар аквапринт, кожа, хром ключатор. Амма ю хромовый клиньян. Оригинал малибу бар. Электронные ручниклары бар, оригинал. Rul qo'yilgan, akvaprintli ichki holatlarini ko'ryapsizlar mana. Kataloglarimiz alikantara qilingan. Yuk hamma yo'qda, umuman ishi yo'q mashinamiz klassikalari top toza. Egalarining raqamini yozib qo'yamiz, aloqaga chiqa olasizlar. Mashinamiz 10 ming dollar, hozirgina kam bor. Egalarining raqamini yozib qo'yamiz, aloqaga chiqa olasizlar. Qorani ishqibozlariga jo'natib qo'yamiz. Qo'lidan 1.8 tezlik ishqibozlari. Görüş kere bu videoda. Hem beyler getirdi borcun rahmet. İzoklarda fikirlerde yazıyorlar. Like, bat, bir sesle tükmesini bahsettiğinden çıkan beyler. Hem beyler rahmet.